Shogird bo'lib yurgan paytingizda juda ham qiynalgan ekansiz. Shu rostmi? Silishga ham qiynanardi aka. Обед ga 10 ta 10 ta shashlar berardi. Uyda egasi kelardi, uyni tezda bitkizib qo'ymanglar ha. Uxlanglar, yotinglar derdi. 23 soat dam olib aka, 1 soat ishlardik. O'ta qiynalganman aka. Yana qanaqa holatlar o'tgan boshingizdan aka? Ustozlarim meni talashishardi. Meni uyimga ketib qolasan, dachaga borib dam oltiraman, qulupnoy yeysanmi derdi. O'ylanib o'tirardim. Oyligim aka $1000 edi aka. Yo'q, bir oyga ya? Ha, bir oyga $1000 berardi, $2000 ham vijdonim qiylanib berardi. Hunarni tez o'rgatib qo'ygan aka. Usta kiyimda ishlama, mana shu chiroyli kiyimlarda ishla derdi ustozim. Meni qiynab yuborardi. Tabaka yerdik, qozon kabob yerdik, shashlik yerdik. Shashlikka yosh meddam tegib ketgan. Ha, bir oltin poltan olib kelib ber. Piyoda yurish sog'inardim aka. Xo'rlanganman shogirdlik paytimda. Ustoz tanlashda adashmagan ekansiz. Sizlar ham adashib qolmanglar aka. Mana kech paytga qozon kabob aytib qo'yibdi ustozim. Qanaqa vijdonli ustoz bor? Qoyil. Sog' bo'linglar. Yomon qiynalganman aka.